Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana indigutkalarimizni boqish jarayoni. Bugun kuzning noyabr oyi 3-sanasi 2024-yil. Urdoylarimiz bittasi hali ham tuxumda. Hozir tuxumlarini ham ko'rsatib o'taman. Tuxum tug'ishda davom etyapti urdoylarimiz. Mana shu chekkaga tuxum tug'yapti ekan, mana 2 donasi. Ko'rib turganlaringdek. Endi bundan buyog'iga tuxumlarni olib qo'yamiz. Sababi qish kelyapti, ochishga qiynaladi. Bundan buyog'iga bu tuxumini olib qo'ymasak, havo ham sovuq. Jo'jani kattartirib olish ham qiyin bo'ladi. Buni boqqanlar o'zlaringiz yaxshi bilasizlar. Mana shu tarzda yemlarni sop qo'yamiz, ko'rib turganlaringdek. Ha, bugun oqshoq sop qo'ydik. Guruchni maydasidan. Do'stlar, bugun o'rdaklarimizni qanotini kesamiz. Havuzlari ko'rib turganlaringdek suvlari to'la. Havuzimizga esa suv tashlab qo'ydik. Ularni bitta-bitta ushlab sekin qanotini kesamiz bugun. Ularni qanotini kesmasak uchishni o'rgan olgan ketib qolish ehtimoli ham bor. Shu sababdan qanotlarini kesamiz. Bu tulaganlari mana shu tarzda turibdi mana. Qanoti anchagina kalta. Bu katta o'rdagimiz, yana o'rdak bo'ladi. O'tkeli birinchi kelgan o'rdak. Bu tuluvdan endi chiqdi. Jo'jo o'rdaklarimizni esa qanotini kesganmiz. Jo'jo o'rdak mana shu orqa tomondagi mana yuzidan bilsalaring bo'ladi. Yuzi qora bo'ladi ularda. Katta o'rdaklar esa mana bunda yuzi qizil bo'ladi, ko'rib turganlaringdek. Bunisi ham mana bu tomonda ham yuzi qizillari. Yangi xo'rozimiz ham ancha o'rganib qoldi. Mana shu o'sha yangi xo'rozimiz bo'ladi, zotga olib qilingan. Endi ancha ko'nikib o'rganib qoldi bu ham. O'rdak jo'jamiz ham bor, maydalar. Qolganlari qaydadir yuribdi. Bittasiga olishibdi mana. Tomonda tovuq jo'jalar aralash. Mana shu qaychimizda kesamiz qanotlarini. Qanotini kesib, xo'rozlarini qanotini kesish shart emas. Sizlarga maslahat bu. Xo'rozini qanotini kesmanglar. Chunki xo'roz uchmaydi. Yollarinigina kesish kerak qanotini. Mana shu makiyonimiz ham uchyapti, mana qanotini ko'rsalaring. Juda ham qalin. Hozir shuni qanotini kesamiz ushlab. Mana o'rdagimizni ushlab oldik. Biz qanotlarini sekin yoyib kesish holatini ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana qanotini kesdik. Mana shunday qilib qanotini kesasizlar, boshidan 5-ta 6-tasini qo'yib bu tomonini mana shu kichik qanotdan kesib tashlayverasizlar. Mana shu qo'lim ko'rinib turgan joydan. Faqat bir tomonini, ikkala tomonini emas. Telefonda qanday ko'rinyapti? Mana shu tarzda kesiladi qanoti. Buni qo'yib yuboramiz o'rdagimizda. Mana qanoti kesilgan o'rdagimiz begona xo'rozimizni quvalab yuribdi. Yangiligi uchun uncha sig'dirmayapti xo'rozimizda. Hozir yana bittasi bor, mana shu qora bosh. Qora boshni ham hozir ushlaymizda, sekin qanotini kesamiz uni ham.
hukm qilayotgan o'shanisi bo'ladi hozir. Mana shu ko'rsatib turganim. Va mana bunisi mana orqa tomonidan bilsalaring bo'ladi. Orqa tomoni osilgan bo'ladi tuxumdagi o'rdakda. Bunikini kesmaymiz. Bu hali tuluvdan chiqqani yo'q. Faqat tuluvdan chiqqanini kesiladi. Qanotini kesamiz deganimiz suvga tushib oldi. Endi suvdan chiqarib bo'lmaydi buni. Mayli buni. Vaqt bo'lganda yana video qilib o'taman. Suvga tushib endi cho'miladi bular. Bunisini qanotini kesdik. Bunisi esa ushlatmadi. Cho'milishini qaranglar bularda. Vaksinalarga keladigan bo'lsak, vaksina qilganimiz yo'q. Chunki bular uncha-munchaga kasal bo'lmaydi. Kasal bo'lganda dori kullarini ham bir qo'yib o'taman. Qanday dori kerakligini veterinar bilan maslahatlashgan holda qilamiz bularni. Va bular esa donlarni yeb yurishdi mana. Mana shu yangi o'g'on erkak o'rdak bo'ladi, xurozi. Qorabosh. Bu o'zimizni velikan xurozimiz katta. Buni o'zlaringiz yaxshi taniysizlar. Xullas, o'rtoqlar, shunaqa gaplar. Mana qanotini kesish ham qo'yib o'tdim. Kimdan kim qiziqqanlar bo'lsa, shu tarzda kesasizlar qanotini. Sitaroq kessalaring ham bo'ladi. Sitaroq kessalaring ham bo'ladi. Menga u qulay emas kesgani. Shu sabab men mana shu holda kesaman qanotini. Sitaroq qilishlicha qiyinroq. Bu yilga 5 makyon bo'lgan katta makyonlar. Endi yana yilga xudo xolisa mana shu ko'rib turganlaring. Yangi yilga juda ham ko'p makyonlarimiz. Xudo xolisa yana qo'shamiz makyondan. Makyondan qo'shib ko'paytirmoqchimiz bularni. Ko'paytirishdan maqsad juda foyda bo'ladi bu narsa, ziyoni yo'q narsa. Ochirib jo'jalarini sotamiz. Shuning uchun bu narsani boqamiz uyda ko'paytirib o'zimiz. It xazinasi biri bu narsa ham. Ichida tovuqlari ham bor, jo'jalari ham bor. Mana shu o'rdagimizni qanotini kesa olmadik. Bunisini kesdik. Hozir suvga tushib ketdi bu. Og'izga tushgan sababli ushlamadik buni. Ustilari ho'l. Kesish shart emas qanotini. Vaqt bo'lganda ushlab qanotini kesib qo'yamiz. O'sha bittasi qoldi. Ha, yana bir aytaman. Mana shu ikkalasi xuroz bo'ladi. Mana bu yangi xurozimiz, bu o'zimizning velikan xuroz. Bular qanotini kesish shart emas. Maslahatim bu xurozlar uchmaydi. Chunki veslari katta. Shu sababdan uchmaydi bular. Makyonlarni qanotini kesishlaring shart. Buni boqqanlar o'zi biladi, uchib ketadi makyonlari. Mana bu o'rtadagi boshida oqi bori. Bu gurgurdagimizni buni tuxumlari bor edi. Palangzay qildi 2 kun yotmay. Oldingi videoda qo'yib o'tganman. Yana bir narsa, bularni nima bilan boqyapsiz degan
qiziquvchilar uchun bularga nima bersangiz yoradi. Biz hozir dal momentda bularga berayotgan narsamiz 10 kepak. Mana shunday oqshoq bug'doyli sinoqlari shunaqa narsalar bilan boqamiz. Pochoq bilan boqsalaring ham bo'ladi. Biz hozir uyda hayvon boqayotganimiz uchun pochoq ham ortmayapti. Atalarga qo'shib berib yuboryapmiz hayvonlarga. Bularga endi ichak keyinroq sovuq tushganda pochoq bilan boqamiz. Birinchi qo'yib o'tgan videolarimda ko'rsatganman qaysi tarzda boqishdi. Bundan boyog'iga ham sizlar bilan bo'lishamiz. Yemlarini ham ko'rsatib o'taman. Mana shu o'rdagimiz tuxum qilaytirgan, orqasi osilgan, uyasiga kirib ketyapti mana. Ko'rib turganlaringdek. Bittasi shu narg'i chekida turgani. Bu tomondagisi ekan. Qanoti oqlar bittasi. Oradagi jo'jamiz ham suvga tushib oldi mana cho'milyapti ko'rib turganlaringdek. Hovuziga suvlarni to'ldirib qo'yuvdik. Ancha ozayib qolgan ekan. Bu hovuz nimaga kerak deganlarning sababi cho'milib turish uchun. Hovuz yo'q joylarda boqadiganlar maslahatim shart emas. Idishchaga ichgani suv qo'yib qo'ysalaring bo'ldi. Hovuz shart emas. Menda sharoit borligi uchun hovuz qilingan. Shunaqa gaplar, o'rtoqlar. Shuning bilan videomizni ham yakunlaymiz. Qiziqqanlar bo'lsa, kommentga yozinglar. Yana video qilib o'tamiz, vaqtga qarab. Mayli, sog' bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.